Dori ichib ozmang, chunki organizmga katta zarari bor. Ozdiradigan slim kollagen birinchi bo'lib probaga chiqqan, eksperiment qilingan и hozir отзыв i bilan qo'yaman. Bir oylik kollagen mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Hidi приятный. Даже kollagen icholmaydigan qizlar ham bemalol ichishadi. Ozdirganda sizlarni badaninglarni osiltirib qo'ymaydi, chunki bu kollagen, dori emas. Badaninglarni tetik qilib, sizlarni ozdirib beradi. Musulmonlarga mumkin bo'lgan kollagen, состав i toza, oshiqcha narsalar yo'q. Undan tashqari terimizni namlantiradi. Tanamizda kollagen vitaminini oshirib beradi, sochimiz to'kilishini oldini oladi. Agar tezroq ozmoqchi bo'lsangiz, kuniga ikki mahal ichasiz. Agar среднем, sekin-sekin ozmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, kuniga bir mahal ichsangiz ham bo'ladi. Ertalab завтрак dan 20 minut oldin och qoringa ichiladi. Bu kollagen sotuvga chiqishni boshlagandan keyin ko'pchilik sotuvga ham olyapti. Chunki kundan kunga dorilardan ozib zarar ko'rgan odamlarning soni ko'payib boryapti. O'shaning uchun kollagen eng bezarar yo'li, chunki bu vitamin tananglarni zo'riqtirmaydi, но зато эффективно ozdirib beradi. Emizuvli yokida homilador ayollarga mumkin emas.